Assalomu alaykum. Adliya vazirligining qonunchilikdagi yangiliklar loyihasi doirasida hafta davomida qabul qilingan qonun hujjatlarining qisqacha mazmuni bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Orolbo'yi mintaqasida tadbirkorlikni jadal rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. Farmonga muvofiq 2022 yil 1 yanvardan boshlab 2031 yil 1 yanvargacha Mo'ynoqdagi mahalliy sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmatlar sohalaridagi tadbirkorlar uchun foyda va daromad solig'i, aylanmadan olinadigan va ijtimoiy soliqlar hamda mol-mulk, yer va suvdan foydalanganlik uchun soliqlar 1% etib belgilandi. 2025 yil 1 yanvargacha Xorazm viloyatining Tuproqqal'a, Yangiariq, Yangi bozor tumanlarida tadbirkorlar uchun foyda solig'i, yuridik shaxslardan olinadigan yer va mol-mulk solig'i 50% ga kamaytiriladi. O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydigan, o'z ehtiyojlari uchun olib kiriladigan xomashyo, materiallar bojxona bojidan ozod qilinadi. Xorazmda yangi qurilayotgan bog'lar, tokzorlar va tutzorlar egallagan yerlarga yer solig'i bo'yicha imtiyozli davr 5 yil etib belgilandi. Qoraqalpog'iston uchun davlat budjetidan ta'minlanadigan investitsiya loyihalari kamida 50 milliard so'm etib belgilandi. Xorazmdagi past rivojlanayotgan va ishsizlik yuqori bo'lgan 98 ta mahalla uchun 2022-2026 yillar davomida oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida 250 milliard so'm kredit hamda davlat budjetidan infratuzilmani rivojlantirish uchun 150 milliard so'm mablag' ajratiladi. 2022 yil 1 yanvardan 2027 yil 1 yanvargacha Orolbo'yi mintaqasidagi kichik tadbirkorlarga korxona uchun zarur asbob-uskunalarni olib kelish va ular ishlab chiqargan mahsulotlarni boshqa hududlarga yetkazib berish bilan bog'liq tashish xarajatlarining 50% qoplab beriladi. Mahalliy eksportchilar ishlab chiqargan mahsulotlarni eksport qilishda ularning Kaspiy dengizigacha tashish bilan bog'liq transport xarajatlari to'liq qoplab beriladi. O'zbekiston Respublikasining sug'urta faoliyati to'g'risidagi qonuni prezident tomonidan imzolandi. Ushbu qonunda sug'urta tavakkalchiligi, sug'urta tarifi, franshiza, transchegaraviy sug'urta va boshqa shu kabi asosiy tushunchalarga ta'riflar berilgan. Qonunga ko'ra, sug'urta bozorining professional ishtirokchilarining huquq va majburiyatlari aniq belgilab qo'yildi. Qonun bilan sug'urta qildiruvchi va sug'urtalovchi o'rtasida elektron shakldagi axborot almashuvining o'ziga xos xususiyatlari belgilandi. Unga ko'ra, endilikda sug'urta shartnomasi internet orqali elektron shaklda tuzilishi mumkin. Qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 3 oy o'tgach kuchga kiradi. Toshkent shahrida Italiyaning Pisa universiteti filialini tashkil etish to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq, Toshkent shahrida Italiyaning Pisa universiteti filiali tashkil etiladi. Filialda geologiya bo'yicha yuqori malakali mutaxassislar tayyorlanadi, geologiya yo'nalishida tadqiqotlar o'tkaziladi hamda ularning natijalari amaliyotga joriy etib boriladi. Filialda ta'lim 2022-2023 o'quv yilidan kunduzgi shaklda o'zbek, ingliz va rus tillarida kontrakt asosida amalga oshiriladi. Filial bitiruvchilariga Pisa universiteti diplomi beriladi. Qabul parametrlari esa mutaxassislarga bo'lgan ehtiyojdan kelib chiqqan holatda belgilanadi. Meva sabzavotchilik va uzumchilikda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishida dehqon xo'jaliklarining ulushini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qaror bilan fermerlar va klasterlarning past hosilli paxta va g'alladan qisqartirilgan 200 ming gektar ekin maydoni 2022-2025 yillarda zaxiraga qaytariladi. Zaxiraga qaytarilgan yerlar sabzavotchilik, poliz, dubkakli, moyli ekinlar, kartoshka uchun fuqarolarga 0,1 gektardan 1 gektargacha elektron tanlov orqali ijaraga beriladi. 100 million dollar pul banklarga milliy valyutada 3 yil imtiyozli davr bilan 10 yilga 10% stavkada joylashtiriladi. Kreditlar dehqon va fermerlarga 100 million so'mgacha 14% stavkada. Kichik intensiv bog' va uzumchilikka 3 yilgacha imtiyozli davr bilan 7 yilgacha. Poliz, dubkakli, moyli ekinlar, kartoshka va sabzavotchilikka 3 oygacha imtiyozli davr bilan 2 yilgacha ajratiladi. Kreditlar yangi joriy etilayotgan hokim yordamchilari yozma tavsiyasiga asosan berilishi belgilab qo'yilgan. Noshirlik faoliyati to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Qonunga ko'ra, noshirlik faoliyati subyektlari o'z faoliyatida mustaqildirlar. Nashrga tayyorlangan qo'lyozmalarni va materiallarni
senzuradan o'tkazishga yo'l qo'yilmaydi. Fuqarolarning shani va qadr-qimmati yoki ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi mazmuniga ko'ra ularning shaxsiy hayotiga aralashuv deb qaralishi mumkin bo'lgan nashrlarni hamda noshirlik mahsulotini chiqarish va tarqatish taqiqlanadi. Noshirlik faoliyati sohasi Vazirlar Mahkamasi hamda Prezident Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tomonidan tartibga solinadi. Qonunga ko'ra, noshirlik faoliyatining subyektlari quyidagilardan iborat: nashriyot, tayyorlovchi, buyurtmachi hamda tarqatuvchilar. Noshirlik mahsulotlari tarqatuvchi tomonidan shartnomalar asosida tarqatiladi. Qonun esa rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran kuchga kirishi belgilab qo'yildi. Navbatdagi hujjatimizga asosan endilikda haydovchilar quloqchin orqali telefondan foydalanishi mumkin. Bu borada transport va moliya sohalaridagi ayrim huquqbuzarliklarni sodir etganlik uchun ma'muriy jazolar liberallashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra, haydovchilar transportni boshqarishda telefondan quloqchinlar orqali va qo'llarini ishlatmasdan gaplashish imkonini beradigan uskunalar orqali foydalanishi mumkin. Haydovchilar belgilangan tezlikni oshirib yuborganda qayd etilgan tezlikdan 5 km/soat chegirib tashlab jazo qo'llaniladi. Haydovchi yonida pasport yoki ID kartasi bo'lganida transportni boshqarish, ro'yxatdan o'tkazilganlikka oid hujjatlarni, ishonchnomani, sug'urtani yonida olib yurish talab etilmaydi. Mazkur tartib 2022 yil 1 martdan kuchga kirishi belgilab berildi. Shuningdek, transport salonining old qismiga monitor, ya'ni display o'rnatganlik uchun javobgarlik bekor qilindi. Valyutalarni noqonuniy olganlik uchun jarima miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobaridan 20 barobarigacha etib belgilandi. Ilgari esa bu ko'rsatkich qat'iy holatda 20 barobar edi. Avtomobilda yo'lovchilarni litsenziyasiz tashiganlik uchun fuqarolarga jarima bazaviy hisoblash miqdorining 30 barobari etib belgilandi. Ilgari bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobaridan 100 barobargacha edi. Mazkur hujjatlarning to'liq matni bilan lex.uz sayti orqali hamda qonunchilikdagi yangiliklar bilan Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali tanishib borishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.